Assalomu alaykum. Bolajonlar, sog'lommisiz? Darsga bugun tayyormisiz? Bolajonlar, matematika fani fanlar ichrashoq. Uning sirlaridan bo'lingiz ogoh. 4-sinf matematika darsliklaringiz, o'quv anjomlaringizni olib, darsga tayyorlanib oling. Barakalla bolajonlar, men sizlar bilan juda faxrlanaman. Bolajonlar, hozir sizlar bilan keling birgalashib uyga vazifani tekshirib olsak. Tayyor mısınız? Unday bo'lsa, boshladik. Agar yodingizda bo'lsa, sizlarga barcha o'tilgan mavzularni takrorlash berilgan edi. Bunda 9-chi misol berilgan edi. Quyidagi 4 holning qaysi birida amallarni bajarish tartibi to'g'ri belgilangan? Diqqat qiling, amallar tartibini bir yodingizga soling. Sizga natija to'g'ri chiqishi, amallar tartibi to'g'ri berilgan bitta misolni tanlab olishingiz kerak edi. Men esa D variantini tanlab oldim. D variantida misollar tartibi to'g'ri berilgan. Bu yerda 640 bilan 8 ning bo'linmasi birinchi usul, 2 va 30 ning ko'paytmasi ikkinchi usul. İkkala bo'linma bilan ko'paytmaning ayirmasi topiladi 3-chi usul. Oxirgi 4-chi usulda ayirma bilan 16 ning yig'indisi topiladi. Bu usul bolajonlar to'g'ri usul hisoblanadi. Siz ham D variantini tanlagan bo'lsangiz, unda amallar tartibini to'g'ri qo'ygan bo'lasiz. Qani, bir eski olamiz. 640 bilan 8 ning bo'linmasini bo'lish uchun buni siz avvalgi sinflarda ham o'rgangansiz. Men 8 sonini tanlab oldim. 8 bilan 8 ning ko'paytmasi yodingizda bo'lsa 64 ga teng. 64 va 64 sonining ayirmasi 0 ga teng. Bolajonlar, men qayerda xato qilyapman? Ha, to'g'ri aytdingiz. Bu yerda 8 sonining orqasiga 0 sonni yozishim kerak. Siz yodingizdan ko'pincha shuni esdan chiqarasiz. Ana endi 2-chi usulimda 2 va 30 sonlarning ko'paytmasini topar edik. 2 1 xonali son, 30 2 xonali son. 0 ni tashqari tomonga chiqarib yozdim. E'tibor bering. Ana endi uning ko'paytmasi juda oson. Chunki 2 va 3 sonlarning ko'paytmasi 6 ga teng. 0 o'z-o'zidan 6 ning orqasiga tushadi. Natija 60. Ana endi birinchi bo'linmamiz 80 va 60 sonlarning ayirmasini topib olamiz. Bu oson, hatto og'zaki yetishingiz mumkin. 20 edi. Ana endi so'nggi usulni e'tiborga oling. 20 va 16 sonlarning yig'indisi 0 va 6 sonining yig'indisi 6 ga teng. 2 va 1 sonining yig'indisi 3 ga. Natija 36 ga teng. Agarda siz amallar tartibini quyidagi tartibda bajargan bo'lsangiz va D variantini tanlagan bo'lsangiz, 9-chi misolni to'g'ri bajargansiz. Diqqat qiling, B variantida mana bunday amallar tartibi berilgan. Men bu yerga amallar tartibi noto'g'ri berilgan deb bir namunani ko'rsatdim. Haqiqatan ham bu noto'g'ri variant. Bu variantni tanlagan bo'lsangiz xato qilasiz. Endi sizlar bilan 10-chi misolga diqqatimizni qaratamiz. 10-chi misolda sonlar berilgan. Biz ushbu sonlarni taqqoslashimiz lozim edi. 1329 bilan 1330 ni taqqoslaganimizda 1329 1330 dan kichik. 888 909 sonidan kichik. 3405 katta 3045 dan. Bolajonlar, endi ekran yoniga yaqinroq kelib, og'zaki hisoblashga tayyorlaning. Keling bolajonlar, biz sizlar bilan hozir barcha o'tilgan mavzularni takrorlash mavzusi bo'lgani uchun
qiziqarli sayohatga otlansak. Xayoliy qiziqarli sayohatimizga birgalashib hamda hisoblab otlanamiz. Mana bu kim edi? Bilarjon bilan Bilmasvoy. Bilasizki, Bilarjon hamma misol va masalalarni qiynalmasdan yechadi. Bilmasvoy esa biroz oqsoqlanadi. Lekin biz hamisha Bilmasvoyga yordam berishimiz kerak. Chunki biz hech qachon do'stlarimizni qiyin vaziyatda tashlab qo'ymaymiz. Keling bolajonlar, birgalashib Bilmasvoyga yordam beramiz. U Bilarjon Bilmasvoyga shunday debdi. Salom Bilmasvoy, senga bir qancha savollarim bor, deb murojaat qilibdi. Labbay, eshitaman. Men misollarni tez yechaman, deb javob qaytaribdi. Lekin u hech ham o'ziga ishonmayapti. U yo'lga otlandi. Qani, yordam beramizmi? Diqqat qiling. Ekranda sizga og'zaki misollar berilyapti. Bu yerda 3 xonali son bilan 3 xonali sonning yig'indisini topishingiz kerak. 435 bilan 235 sonlarning yig'indisini og'zaki hisoblab ko'ring. Qani bolajonlar, siz og'zaki hisobda adashmasdan hisoblaysiz. Qani yodingizga olingchi? Ha, to'ppa to'g'ri bolajonlar. Bu 670 ga teng. Keyingi misolga diqqat qilamiz. 140 bilan 160 sonlarning yig'indisi. Bu og'zaki hisoblarni siz avvalgi sinflarda ham yechgansiz. Birliklarni birliklarga, o'nliklarni o'nliklarga, yuzliklarni yuzliklarga qo'shsangiz, siz qiynalmasdan topasiz. Buning javobi to'g'ri topdingiz. Buning javobi 300 ekan. Keyingisiga o'tamiz. 567 bilan 348 sonlarning ayırmasını yodingizga olingchi. Ha, bu 219 edi. To'ppa to'g'ri. Mana biz bitta gulni ham olib tashladik. Bolajonlar, biz sizlar bilan endi katta bola bo'lib qoldik. 4-chi sinfimiz. Lekin 4-chi sinf o'quvchisi mantiqiy topshiriqlarni ko'zini chirt yumib yecha olishi kerak. Chunki mantiqiy topshiriqlar miyadagi aqlimizni yanada charxlaydi. Keling, mana shu mantiqiy topshiriqqa diqqatimizni qaratsak. 3 ta quyosh va u teng 30 ga. Quyosh, oy u teng 20 ga. Oy, soyabon teng 4 ga. Quyosh, oy, soyabon noma'lum qandaydir songa. Ushbu mantiqiy topshiriqni yechishda biz mantiqani o'ylab ko'ramiz. Quyoshimiz nechta edi? Ha, quyosh 3 ta. Keling bir o'ylab ko'raylik. 30 va 3 sonini bo'lsak bo'ladimi? Ha. Quyosh shunda nechta songa aylanadi? 10 ga. Agarda quyoshimiz 10 bo'lsa, 20 va 10 sonlarning ayirmasi nechiga teng edi? Ha, 20 va 10 sonlarning ayirmasi 10 ga teng edi. 10 o'z o'rnida 2 ta oyga bo'linadi. U nechiga teng bo'ladi? 5 ga. 5 va 4 sonlarning ayirmasini topsakkina ikkinchi ayriluvchini topa olamiz. Ya'ni kamayuvchi ma'lum, bu yerda ayriluvchi noma'lum, ayirmasi esa 4. Demak, 5 va 4 sonlarning ayirmasi soyabon 1 ga teng bo'ladi. Quyoshni topib oldik. Quyosh 10 edi. Oyni topib oldik, u 5 edi. Soyabonni topib oldik, u 1 edi. Qani, men sizga biroz ko'maklashdim. Siz topgan bo'lsangiz, meni javoblarim bilan solishtirib ko'ring. Qarang, quyoshlarimiz 10, 10, 10. 3 ta 10 ning yig'indisi 30. Quyosh 10, 2 ta oy mo'ma 5, 20. Oy mo'ma 5, soyabon 1, 5 va 1 ning ayirmasi 4. Ana endi quyosh 10, oy mo'ma 5, soyabon 1, natija
16. Agar da sizning ham mantiqiy topshirig'ingizdagi javoblar xuddi menikidek chiqqan bo'lsa, unda siz ushbu misolni mantiqiy yondoshib yecha olgansiz. Ana endi bir kichik sinflarni ham yodga olsak. Ushbu sinflarda siz 3 xonali son 100 ichida qo'shib ayirishni tezda o'rganib oldingiz. Lekin siz hozir 4-sinf sinfsiz. Ayrim vaziyatlarda sizga tez hisoblashga to'g'ri kelib qoladi. Masalan, bozorga bordingiz yoki do'konga chiqdingiz yoki biror narsani sanashga to'g'ri kelib qoldi. Lekin sizga umumiy son ma'lum 100. Sizda esa 45 ta bo'lsa, uni ikkinchi qo'shiluvchisini topish uchun nima qilishimiz kerakligini bir o'ylab ko'raylik-chi. Demak, bu yerda qarang. Birinchi qo'shiluvchi noma'lum, ikkinchi qo'shiluvchi ma'lum, yig'indi 100. Umumiy sonimiz 100 bo'lsa, birinchi qo'shiluvchini topish uchun biz albatta yig'indidan ikkinchi qo'shiluvchini ayiribgina topa olamiz. Yodingizga tushdimi? Qani, 100 va 45 sonlarning ayirmasi 55 ga teng. Qani tekshirib boramiz, kim chaqqaroq yechar ekan? Men yechamanmi yoki sizmi? 100 va 70 sonlarning ayirmasi to'g'ri. 100 va 85 sonlarning ayirmasi 15. Barakalla. 100 va 10 sonlarning ayirmasi 90. Mendan tez yechayotganingizga ishonaman. 100 va 15 sonlarning ayirmasi to'g'ri bolajonlar 85. Bu juda oson. 100 va 50 sonlarning ayirmasi 50. 100 va 30 sonlarning ayirmasi to'g'ri bolajonlar 70 ga teng. 100 va 40 sonlarning ayirmasi barakalla 60 ga teng. 100 va 70 sonlarning ayirmasi to'g'ri 30 ga teng. 100 va 95 sonlarning ayirmasi barakalla 5 ga teng. 100 va 45 sonlarning ayirmasi barakalla 50 5 ga teng. Bolajonlar, shu o'rinda yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Qo'shiluvchilarning o'rni almashgani bilan yig'indi o'zgarmaydi. Ushbu qonuniyat yodingizdami? Shu qonuniyatni mana shu birinchi va oxirgi misolda ko'rishimiz mumkin. Bu yerda bolajonlar, 55 va 45 yig'indisi 100 ga teng deyilgan bo'lsa, bu yerda 45 va 55 sonlarning yig'indisi 100 ga teng. Shu qonuniyat yodingizdan chiqmasinki, qo'shiluvchilarning o'rni almashgani bilan yig'indi o'zgarmaydi. Bolajonlar, taniyapsizmi bu kim? Bilmasvoy. Qarang, Bilarjon Bilmasvoyga nimalar deyapti? Barakalla Bilmasvoy, meni xursand qilding. Rahmat, deb Bilmasvoy o'z yo'lida davom etdi. Qani bolajonlar, endi hammangiz daftarlaringizni va darsliklaringizni olib oling. Biz sizlar bilan uyga vazifani bilib olishimiz kerak. Bugun biz umumiy mavzularni takrorladik. 100 ichida og'zaki hisobladik, hamda 1000 ichida og'zaki hisobladik. Biz amallar tartibini, qo'shiluvchilarni, yig'indilarni topishni o'rgandik. Qo'shiluvchilarni noma'lum bo'lganda topish usullarini o'rgandik. Endi sizlar bilan uyga vazifani diqqat bilan daftarimizga belgilab olamiz. Uyga 182 betdagi 11 hamda 12 misollar. O'ylaymanki, siz ushbu misollarni qiyinchiliksiz yechasiz. Chunki siz ko'paytirish, ayirish, bo'lish amallarini bilasiz. Hamda ularni taqqoslay ham olasiz. Sonlarni, yig'indilarni, ayirmalarni topib, ularni ifodalar ko'rinishida yozib, hamda ularni taqqoslashda qiynalmaysiz. Demak, uyga vazifa 182 betdagi 11 va 12 misollar. Yozib olishga ulgurdingizmi? Unday bo'lsa, bolajonlar, shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, siz barcha mavzularni yaxshi bajarasiz. Shu bilan kelgusi darsda ko'rishguncha, xayr bolajonlar.